Assalomu alaykum, PTV 720 talabalari va Toshkent davlat transport universitetining talabalari. Sizlar bilan bugun mavzuimiz elektr apparatlarining tasnifi, ya'ni xarakteristikasini ko'rib chiqamiz. Qanaqa elektr apparatlar bor, ular qanday tasniflanadi, qanday xarakteristikalar mavjud bo'ladi va ular qanday sinflarga bo'linadi? Sinflanish hisobidan gaplashib o'tib ketamiz. Va shu bilan birgalikda bizlar albatta elektr apparatlarning tuzilishini va ishlash prinsipini ko'rib chiqamiz. Demak, rejamiz asosida elektr apparatning tasniflanishini birinchi reja asosida ko'rib chiqamiz. Ikkinchi reja asosida kuchli tok o'tkazgich apparatlari va kuchli tok o'tkazadigan apparatlar turlari bo'yicha to'xtalib o'tib ketamiz. Demak, hammasi tok bo'yicha bugungi mavzumiz bo'ladi. Lekin oldingi darslarda bilan aytib o'tib ketganman, 1000 volt va 1000 voltdan yuqori apparatlarga bo'lib chiqqanman. Demak, volt endi kuchli tok, ya'ni katta tok bilan ishlaydigan apparatlar ham aytib o'tib ketaman, tok to'g'risida to'xtalib o'tib ketaman. Demak, ozgina bo'lsa ham как эпиграф hisobida nimada to'xtalib o'tib ketaman. Nima? Elektr apparatning tasniflanishi qisqacha gaplar bilan bu yerda yozib o'tganman va shular bilan to'xtalib ketaman. Demak, lokomotivlarda o'rnatiladigan elektr apparatning faoliyatiga doir vazifasiga ko'ra bir qancha guruhlarga bo'linadi. Bir qancha. Demak, kommutatsion apparatlar, boshqarish apparatlari, so'zlash apparatlari, himoya va nazorat apparatlari bo'linadi. E'tibor beringlar, oldingi darsda ham xuddi shu mavzu bo'yicha to'xtalib o'tib ketganman. Balkim sizlar guruhlar bo'lmasligi mumkin, lekin boshqarish apparatlari va so'zlash apparatlari to'g'risida men aytib o'tib ketganman. Xo'sh. Aytib o'tganman, demak, boshqarish apparatlariga yoki kommutatsion apparatlarga nimalar kiradi? Nimalar kiradi? Demak, kommutatsion apparat men hozir buni xo'sh. Kommutatsion apparatga bir marta yoqib o'chirish uchun kerak bo'ladigan apparatlar tushuniladi. Ular yuqori kuchlanishli va kuchli tok o'tkazgich hisobida ham ishlaydi. Shu bilan birgalikda boshqarish apparati. Boshqarish apparatlar bular hammasi relay hisobida yuriydi. Demak, va oxir keyin so'zlash apparatlari bo'ladi. So'zlash apparatlari bu nastroyka hisobida, ya'ni regrovka hisobida o'zi avtomatik regrovka qiladi va avtomatik uni so'zlaydi. Va shu bilan birgalikda himoya va nazorat, ya'ni himoya va nazorat apparatlari ular relaylar ham kiradi. Demak, boshqa barchasida hammasi relay bo'ladi. Demak, kommutatsion apparatlar ko'rinishi qanaqa bo'ladi? Demak, shu to'g'risida ozgina men ko'rsatib ketaman. Так. PK753 apparatimiz bu albatta kommutatsion apparatga kiradi. Keyingi apparatimiz bu reversor apparatimiz, переключатель. Demak, oldingi vazifasi to'g'risida o'zingiz tushuncha berib ketay. Oldingi vazifasi, demak, PK753 ning vazifasi, ya'ni kommutatsion apparat vazifasi, 6 elektr dvigatel bo'lsa, teplovozdagi yoqib o'chirish 6 dona o'rnatilgan bo'ladi. O'ng yuqori kuchlanish kamerada 6 dona. Demak, keyingisi bu переключатель, ya'ni o'tkazgich hisoblanadi. Bu katta tokda ishlaydi va shu bilan birgalikda bu eng asosiy qiladigan ishi o'sha 6 elektr dvigatelni yo'nalishi, magnit maydonining yo'nalishini o'zgartiradi. Ya'ni teplovoz polni yo'nalishini o'zgartiradi desa ham xato bo'lmaydi. Va yo'nalish orqaga oldinga yurishi ko'rsatib o'tadi. Mana shu ikkita apparatni asosan dedim, keltirib o'tyapman. GIF qo'ymoqchi edim, uddasidan chiqolmadim. Keyingi safar albatta GIF hisobida ko'rsatib beraman sizlarga. Xo'sh. Kommutatsion apparatlarga yana eng asosiy apparat bu hisoblanadi. Kontroller mashinist, ya'ni mashinist nazoratchisi hisoblanadi. Va shu bilan birgalikda uni asosiy vazifasi kerakli kerakli vaziyatda yoki paytda kerakli zanjirlar o'chirib va yoqishga va yuklanishga olib keladi. Demak, bu kommutatsion apparat. Boshqarish apparatlari, demak, bu haqiqatdan buyruq berasiz va u buyruqni boshqarib turadi.
Va unga qanaqa apparatlar kiradi? Unga kiradigan asosiy apparatlar demak, relelar ham kiradi. Hozir relelarni men sizlarga ko'rsataman. Va shu bilan birgalikda relelardan tashqari boshqaradigan apparat hisoblanadi. Asosan kerakli zanjirni o'chirib yo yoqish, ya'ni ulash vazifasini bajaradigan kommutatsion apparatlar ham kiradi shunga. Xo'p, kommutatsion apparatlar bo'yicha yana chuqurroq to'xtalib, keyin ikkinchi boshqalarga o'tib ketaveraman. Demak, kommutatsion apparatlar elektr zanjirining yo'nalishini o'zgartirish uchun mo'ljallangan. Bo'yi aytdim, demak, kommutatsion apparatlar. Ularga quyidagilar kiradi: rele, kontaktorlar, ulagichlar va shu bilan birgalikda barchasi kiradi. Relelar kichik tok kuchi bilan, ya'ni 10 amperdan kichik bo'lgan past kuchlanish tokda ishlaydigan va past kuchlanishda ishlaydigan elektr tokini o'zidan o'tkazadigan masofadan, oddiy yonida turib emas, masofadan, qanaqadir masofa bo'ladi orada, o'sha masofadan turib boshqarish uchun mo'ljallangan bo'ladi. Demak, keyingi kontaktlarimiz katta kuchli. Bu ham albatta kommutatsion nimaga kiradi? Apparatga kiradi. 10 amperdan yuqori va kuchlanish ham ko'pincha yuqori kuchlanish bo'ladi, ya'ni 1000 voltdan yuqori bo'ladi va masofadan turib boshqariladi. Demak, bu kontaktorlar asosan boya ko'rsatdim, PK753 va periklyuchatel, ya'ni ulagich, o'tkazgich, o'sha ikkalasi albatta shunga mo'ljallangan hisoblanadi. Ulagichlar deb shunday kommutatsion apparatlarga aytiladiki, uning kontakt guruhi 3 va undan ortiq holatda bo'ladi. Tushuntira oldimmi? 3 va undan ortiq holat. U nima degani? Bu bitta paytda o'zida ikkita yo uchta funksiya yoki zanjirni ulaydi. Funksiya. Misol uchun e'tibor bilan qarayman. Oddiy MK tursundagi kontaktor olib qaraymiz. Bu kontaktor asosiy vazifasi yonilg'i nasos yoki nima? Moy nasosini ishga tushirishi kerak bo'ladigan apparatlar. Va ularning asosiy vazifasi shu ikkita motorda, ya'ni moy motori, moy elektr moy nasosini ishga tushiradigan elektr dvigatel va yonilg'i ishga tushiradigan elektr dvigatel. Shu ikkalasi ni ishga tushirish uchun xizmat qiladi. Lekin uning kichkina blokirovkalari bor. O'sha blokirovkalar to'g'risida qaytarib o'tib ketaman. Blokirovkalari bor. Boshqa zanjirlari bitta funksiyani o'zida boshqa zanjirlar ham ulab beradi. Va mana shu yerda ikkita yo uchta nima vazifani bajaradi va funksiyada o'zini ko'rsatadi. 2-3 ta variant. Demak, lokomotivlarni ulagichlarni ikki tur keng qo'llanadi. Bular kuch ulagichlar va qo'l harakati bilan ulagichlar. Qo'l harakati bo'yi aytdim, distansion bilan qo'l harakati nima farqi bor? Qo'l kelib o'zingiz yoqasiz, ya'ni subyektiv ta'sir ko'rsatasiz, haqiqatdan ham borib o'zingiz ta'siringizni ko'rsatasiz. A kuch ulagich, ya'ni distansion, ya'ni masofaviy ekspektatsiya bo'lsa, demak, qanaqadir masofadan turib, qanaqadir murvatni bosib va o'sha orqali katta bir teplozni ishga tushirish yoki elektr apparatni ishga tushirish kerak bo'ladi. Va shunda masofaviy kelib chiqadi. Demak, kuch ulagichlarga nimalar kiradi? Tok kuchi katta zanjirlar ulanish uchun amalga oshiriladi. Demak, bo'ya ko'rsatganimdek, demak, reversor ko'proq eshishga harakat qilinglar, chunki reversor ushbu konikma osti ulash kerak. Bu so'z ko'proq eshishga. Ikkinchisi kontaktorlar. Demak, ulardan katta tok, ya'ni 10 amperdan yuqori bo'lgan toklar o'tadi. Daje 300 amper va 1000 amper toklar o'tadi ulardan. Demak, vazifasiga qarab bunday ulagichlar maxsus vazifadan turib boshqariladi. Nima uchun maxsus vazifadan masofadan turib boshqariladi? Nima uchun? Sababi undan katta tok o'tadi. Faraz qilinglar, o'zi inson hayoti uchun xavfli oddiy tokni ko'ramiz. Uydagi tok 5 amperli, masalan, rozetkada 5 amperli tok. 1.5 amper уже odam ta'sirini katta qilib, даже flash qilishgacha bo'ladi. 42 volt odamni уже nima qiladi? Ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni yurak faoliyatiga katta fibrillatsiya degan narsa, yurak qisqarishi va nima, katta va qisqarishiga, ya'ni torayish va kengayishiga katta o'zini ta'sirini o'tkazadi. Va bu narsa flashga o'tib keladi, ya'ni miya faoliyati bilan plus yurak faoliyatini nima ishdan chiqarishga olib keladi. O'sha uchun elektr tokini katta kuchlanishda ishlaydigan apparatlar masofadan turib, ya'ni ta'sirini kamaytirib va ularni boshqarish yo'lini o'ylab topilgan va shu bilan birgalikda ularni ekspektatsiyada
masofadan turib boshqarishga harakat qilishadi. Qo'l harakati yordamida harakatlanadigan ulagichlar. Bu nima? Bir paytning o'zida kichkina tokli zanjirlar kommutatsiya ishga qo'llanadi. Lekin ba'zi bir ishlab chiqarish korxonalarida, ishlab chiqarish korxonalarida albatta rubinlik bo'ladi va rubinlikda ta'sir ostida foydalanadi. Qanday qilib? Kirib ichiga maxsus qo'lqoplar va maxsus kiyimlar, ya'ni texnika xavfsizlik rivoya qilgan holatda dielektrik moslamalar orqali ularni ishga tushiradi. Lekin bizlar teplovozimizda 75 volt mo'ljallangan rubinligimiz bor. Ko'rsatib ketaman, mayli shu yerda vaqtimiz ketsa. Mana bu rubinligimiz. Mana bu yerdan dastagi bor, dielektrik va shu orqali biz shu o'tkazishi. Bu ham rubinlik. Faqat mana funksiyasiga qarab qo'yiladigan zanjirga qarab har xil bo'ladi. Va shu orqali keyin paketliklar bor, ma'lumotlar qo'lda ishlatiladigan. Va shu bilan birgalikda nima? Oyoqda ishlatiladigan pedallar bor va avtomat bor. Avtomat vazifasini hamma yaxshi biladi, bu biladigan umiddaman. Demak, avtomat vazifasi ikki xil bo'ladi. Demak, birinchisi yoqadi, o'chiradi, kalit vazifasi. Ikkinchisi zashita, ya'ni himoya vazifasini bajaradi. Biratola sababi agar 5 yoki 10 amperlik apparat bitta zanjirga mo'ljallab qo'yilsa, agar o'sha zanjirda tok adashib kelib 15 amper o'tib ketsa, albatta avtomat uradi va o'zini kalit vazifasidan ham sразу o'chirib yuboradi. Ya'ni kalit vazifasidagi ishini sразу to'xtatadi. Va mana bu blokirovka vazifasini bajaradi. Bu asosiy qiladigan ishi, agar bu qayerga qo'yiladi degan savol, demak, bu g'ildirak juftligi, demak, bu bir boshdan o'tib ketaman, funksiyasini aytib ketaman, demak, yana o'rnatdi. Demak, rubinlik, demak, akkumulyator batareyani yuqori kuchlash kamerada ulash vazifasini bajaradi. Demak, shu vazifani bajaradi. Bu rubinlik yerga ulash relesini ulaydi. Yerga ulash relesi nima uchun kerak degan savolga aytib o'tib ketaman. Yerga ulash relesi agar ortiqcha tok yoki kuchlanish kelib qolsa, yerga ulangan bo'ladi rele orqali va o'sha ortiqcha tok va kuchlanish yer tortib oladi o'ziga. Va shu yerda rele ishga tushadi. Demak, bu blokirovkalik bu konsevoy включатымыз deydi ruschasiga, o'zbekchasiga. Demak, bu chegaralangan nima? O'tkazgich yoki ulagich hisoblanadi. Buning asosiy vazifasi o'ng va chap yuqori kuchlanish kameramizni eshiklarni yopishni ta'minlaydi. Eng asosiy vazifasi shu 4 ta qo'yiladi unda. Keyin albatta dizel bilan generator o'rtasidagi valga ham qo'yiladi, chunki haqiqatan ishlab turibdimi yo'qmi degan signalni olish. Demak, mana bu pedalimiz asosiy ishi, bu pedalimiz asosiy ishi bu g'ildirak juftligi va relis orasidagi ishqalash kamaytirish uchun sepiladigan qumni ishga tushiradi. Ya'ni o'sha yerdagi bunkerdagi qumni olib, teplovozdagi puflab, demak, ishlash uchun qumni sepish uchun mana shu pedalga mashinistga murojaat qil va bosib va shu orqali biz ishga tushiramiz. Demak, qolgan paketliklarni to'xtalib o'tib ketmaydim, chunki ular funksiyasi ham vazifasi ham juda ham past. Demak, mana bu paketlik generator rejimiga bog'lab qo'yiladi, ya'ni yuqori kuchlanish kameradagi turadi va uning asosiy vazifasi normal, avariy va avariyni va shu bilan birgalikda neytral holatda turish uchun mo'ljallangan. Nima uchun kerak bo'ladi? Sababi agar avariyni rejimda ishlasa, agar teplovoz, ya'ni qanaqadir bir nosozlik kelib chiqsa, demak, yo'lda turmaslik uchun, ya'ni perigonda turmaslik uchun uni to depogacha olib borgan paytda avariyni rejimga o'tkaziladi va shu orqali o'sha bor imkoniyatdan foydalanish uchun, ya'ni bor elektr dvigatelni eksploatatsiya qilish uchun ishlatiladi. Demak, bu paketning asosiy vazifasi apparatlarni kuchaytirish zanjirini yoki susaytirish vazifasini bajaradi. Ya'ni bilasizlar, agar mashinada kim yurgan bo'lsa, mashinada ham albatta faralar yoqib o'chirish uchun kerak bo'ladi va shunda ham shu vazifani bajaradi. Bu reostatni ishlarda, ya'ni regulirovka qiladigan paytda kerak bo'ladigan apparat hisoblanadi. Demak, avtomat to'xtalib o'tirmayman. Demak, avtomat uyda ham bor. Vazifasi va bo'yi aytib ketdim va shu vazifalardan bajariladi. Demak, yana qaytamiz tushunchalarga. Demak,
vazifalar to'g'risida ozgina bo'lsa ham to'xtalib ketdim. Demak, asosiy slaydimizga qaytamiz, chunki tushunchani albatta berib o'tib ketishim kerak. Demak, ulagishlar to'g'risida to'xtaldim. Demak, qo'lda harakatlanadigan to'xtab aytib o'tib ketdim yana bir marta. Bir nechta kichik to'pli zanjirlarni kommutatsiya qilishga qo'llanadigan ham buni ham tushuntirib o'tib ketdim. Demak, keyingi slaydimizda boshqarish apparatlari. Demak, boshqarish apparatlari odatda kommutatsiya apparatlarini boshqarish zanjirini ulash uchun qo'llaniladi. Bunga nimalar kiradi? Boya aytdim, boshqarish zanjirlarini, demak, tumbler, rubelnik, knopka, avtomat, ulagichlar tashib topgan. Ular boya aytib o'tganimdek, murvat ham kiradi bu hisobga, demak, avtomat ham kiradi. Bir vaqt o'zi e'tibor bergan bo'lsangiz, demak, boshqarish va kommutatsion apparatlarga o'sha qo'lda boshqariladigan bilan boshqarish apparatlari aslida bir xil vazifani bajaradi ikkalasi. Lekin ajratib qo'yilgan. Demak, nima uchun? Chunki zanjirlarni biz ishga tushirishimiz kerak. Va shu zanjirlarni o'z navbatida qanday ishga tushirishimiz uchun mana shu boshqarish apparatlaridan foydalanamiz. Demak, lokomotivlar keng qo'llanadigan elektropnevmatik ventillar ham boshqarish apparatlarining hisoblanadi. Ventillar to'g'risida keng to'xtalib o'tib ketaman, chunki ma'lumcha biz oxirgi paytda balkim kirayotgandirsizlar, balkim kirmayotgandirsizlar. O'qishga endi test yechasizlar baribir, chunki talab bu shunday qo'yilgan. Test yechgan paytda albatta bir varoqlab o'tib ketishlaringiz kerak, ichingiz ko'z yugurtib o'tib ketishlaringiz kerak. Mashg'ulot amaliy mashg'ulotimiz va amaliy mashg'ulotlarda buni alohida to'xtalib ketamiz. Men lekin shuni nima uchun ma'ruzaga olib chiqyapman? Sababi bu to'g'ridan to'g'ri, ya'ni bevosita bu ishlab chiqarishda bor narsalar. Chunki haqiqatdan borib qo'lingiz bilan ushlaysiz. Hozir men formula yozib, men formulani ko'rsatib berishim mumkin barcha narsalar. Lekin u formulalarni borib, masalan, ishlab chiqarishda ko'ra olmaysiz. Ular katalizator vazifasini o'tkazadi, ya'ni o'zi ishtirok etmaydi, lekin reaksiyani olib borishga majbur qiladi. Va shu bilan birgalikda bizada nima? Hisob-kitob ko'rinmaydigan mehnat turi hisoblanadi. Va uni albatta texnologlar va konstruktorlar olib boradi. Shu uchun men aniq qilib, masalan, ichimizda balkim bor deb ishlab chiqarishda ishtirok etadigan masterlar va shu bilan birgalikda bo'lajak nachalniklar, boshliqlar va shu bilan birga direktorlar o'tadi. Bu narsani oldindan ko'rsangiz, miyalaringiz qolib ketadi degan umiddaman. O'sha uchun harakat qilyapman, amaliyotda nima ko'rgan bo'lsam, shuni olib chiqishga. Demak, elektropnevmatik ventillar. Ularning vazifasi nima? Boya aytdim, distansion, ya'ni masofadan turib biz boshqarishimiz kerak. Ba'zi bir kontaktorlari biz masalan, elektr tokini ortiqdan ko'p sarflab, keyin nima qilamiz? Kontaktini tegizdirib birovga ushlab albatta amalga oshirishimiz kerak. Elektropnevmatik ventil asosiy vazifasi bu yerda havo yordamida, ya'ni havo yordamida o'sha ishlatadigan kuchimizni yoki elektrikamizni avaylab, o'rniga havoni bosim sifatida yuborib, bosimda yuborib va o'shani bo'ysundirishga harakat qilamiz. Demak, birinchi shu ventilimizni funksiyasi bo'yicha ozgina bo'lsa ham ma'lumot beraman. Demak, ikkita uni albatta otvertsiyasi, ya'ni teshigi bo'ladi va bitta teshigi kiruvchi va bitta teshigi nima chiquvchi bo'ladi va shu teshiklar havo kirgan paytda, demak, nima qiladi? Tepaga shtok tortiladi. Va mana bu nima g'alta yordamida elektromagnitni hosil qilib va o'zak tepaga ko'tariladi. Tepaga ko'tarilgan payt havo kiradi yoki havo chiqadi va shu funksiyalar bajariladi. Demak, qo'yiladigan joyga qarab. Bu ventilimiz elektropnevmatik ventil VV32 va mana bu VV1 ventilimiz. Lekin funksiyasi hammasida bir xil. Hammasida g'altak, hammasida chiquvchi kiruvchi havo teshigi tuynuklari bu kiradi, bu chiquvchi. Demak, bu kiradi, bu chiquvchi tepadan chiqadi. Va o'zak ko'tarilgan paytda nima ichida klapanlar bo'ladi va shu klapan orqali havo kirib ko'tarilib va o'z vazifasini bajaradi. Faqat qo'yiladigan joyiga qarab va bajaradigan funksiyasiga qarab ular bo'linadi. Demak, VV3 elektropnevmatik ventil asosan ular jaluzlari, ya'ni avtomat xaladilnikda jaluzlar ochib yopish uchun ishlatiladi ko'pincha. VV1 elektropnevmatik ventilimiz kichkina bo'ladi. Bu ikkalasi pasht bir xil bo'ladi, faqat bu mana kichkina bo'ladi. Buni asosiy vazifasi dizeldagi yonilg'i nasoslarni tez ishga tushirish uchun va
Puskara yani puska yani işe çürüşü tezleştirmek için havanı yetkaz bir için hizmet kılar bana şu tuynuklarga turbolar orqa ve mana bu VV32 elektrobiomassa mentor boya aytganda nima qumma g'ildirak juftligi va relis orasiga sepish uchun havoni kerakli miqdorda yetkazib beradi va kerakli vazifani bajaradi. Xo'p, mana bu elektrobiomassa mentorlar albatta bu kelajakda sizlarda olib Tesla da ham tushadi. Bu narsaga diqqat berishlar so'rayman. Demak, ikkalasini va funksiyalar bilan demak qo'yiladigan asosiy joylarni aytib o'tib ketdim. Ya'ni kichkina joylar qolib ketgan, ular bo'yicha to'xtalmayman. Xo'p, mana shu elektropnevmatik mentorlar nima bizda nima vazifani bajaradi? Distansion, ya'ni masofaga boshqarishni asosan bajaradi. Xo'sh. Shu bilan birgalikda endi avtomatik uzgichlar to'g'risida ham ma'lumot berib o'tib ketay. Demak, AE rusumdagi avtomatlar ishlatiladi. Bizlar ishlab chiqarishda asosan T10M rusumdagi tiploz va UST16M rusumdagi tiplozlarda ishlatiladi. Zanjirlar himoyalash vazifasini bajaradi ular. Keyin lokomotivda keng ko'radigan elektropnevmatik ventillar boshqarish apparati deb aytdim, lekin ba'zi bir joylarda yordamchi vazifani bajaradi, ayniqsa VV1 ventili. Bu yordamchi havoni so'rib va yetkazib beradi yoki chiqarib yuboradi, shu ish vazifasini ham bajaradi. Demak, apparatlar elektromat yuritmalar hisobidan ham ko'rishingiz mumkin. Bu aytganimdek, 6 elektr dvigateli yoqib o'chiradigan PK753 rusumdagi elektr kontaktor biz. Va bu kuch qurilmalari asosan kerakli paytda elektr dvigatelni o'chirish va yoqish vazifasini bajaradi va shuni asosiy ishini ham, ya'ni havoni yetkazib berish uchun demak VV3 rusumdagi elektropnevmatik ventillar ham ishlatiladi. Xo'p, keyingisiga slaydimizga o'tamiz. Demak, sozlash apparatlari. Sozlash apparatlari avtomatik sozlash tarkibiga qo'llanadi. Avtomatik sozlash endi bu bilasizlar oddiy kompyuter olsak, avtomatik so'zlash masalan, komanda berasizlar, masalan, Word da narsa yozishim kerak, Word da ochib beradi. Xuddi shu vazifani bajaradiganda, demak, tiplozda ham xuddi shu vazifa shu komandadan berasizlar va shu vazifani bajaradi. Bu komanda masalan, yuri, o'tir yoki mana bu tezlikda mana bu quvvatga chiqish kerak komandalari bajaradi. Va shunda so'zlangan, ya'ni regulirovka deydi, regulirovka vazifasini bajaradi. Demak, sozlash apparatlariga nimalar kiradi? Rele apparatlari kiradi. Bosim rele datchigi, harorat relega, kuchlanish regulyatori, vaqt relesi hammasi kiradi. Yana savol berishlaringiz mumkin, vaqt relesi nima kerak bizga degan savol bor. Vaqt relesi asosiy vazifasi masalan, 1.5 tonna moy qo'yilgan bo'lsa, tipozda misol uchun, o'sha 1.5 tonna moy kerakli nuqtalarga yetkazib berish uchun ma'lum bir vaqtda zanjirda ushlab turadi. Masalan, pusk, ya'ni ishga tushirish knopkasini bosgandan keyin albatta, ya'ni kichkina knopkani bosgandan keyin u 15 sekund yoki 30 sekund yoki regulirovka sifatida, ya'ni 45 sekund nastroyka, ya'ni sozlanadi. Sozlangandan keyin payt berganingizdan keyin 30 sekund boshqa hamma zanjirlar ishlab turadi. Bu asosiy zanjir, ya'ni ishga tushirish zanjirini bu ishga tushirmay o'tiradi. Chunki sababi kerakli aylanadigan qismlarga moyi biz yetib borish kerak. Nasos uni kachat qilib, ya'ni yuqori bosimda kerakli nuqtaga yetkazib berish kerak. Va shunda bizada vaqt relesi katta maydonga chiqib o'zini ishini bajaradi va 20 sekund ushlab turadi. 20 sekunddan keyin avtomatik holatda yoki 40 sekunddan keyin yoki va shu bilan birgalikda shu bilan birgalikda albatta o'zini vazifasini ham bajaradi. Va harorat relesi nima uchun kerak degan savol tug'ilishi mumkin oralarida. Harorat relesining vazifasi nima degan? Demak, dizel ishlash uchun asosan katta e'tibor sovutish tizimi va shu bilan birgalikda sovutish tizimi va shu bilan birgalikda uni harorat bir xil temperaturada ushlab turishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni
Mesela şu su kızıp gitse, soğuk sizindeki yok, moy kızıp gitse, yükleniş avtomatik sinyal bir adı, sistemimiz ki avtomatik tarzda yükleniş olup taşıydı. Ne mi uçur? Sebabı kızıp gidip kuydurup koymasını uçur dizeli bizde. Ve işleyiş rejimini bozmasını uçur. Ve şunda avtomatik olarak da şu reyle işe düşer. Reyler görünüşüyor. O pasta kursatıp git ama rasmını. Asosik 92 gradus yok ki temperatura selsiyge yok ki 67 gradus selsiyge nastroyka qilgandan keyin o'sha gradusgacha kutadi. Ungacha umuman ta'sir ko'rsatmaydi. Zanjirda turadi, lekin ta'sir bilinmaydi. Agar haqiqatan ham efir yo'l o'sha temperaturani o'zida signal kelish uchun, ya'ni efir quyilgandan keyin yoki ko'pincha spiritsimon efir quyiladi va o'shani quyilgandan keyin avtomatik tarzda gradus ko'tarilgansa, u ham tez ko'tariladi va kerakli kontaktlar ishga tushirib va o'sha kontaktlar orqali zanjir uzadi yoki qo'shadi. Shuning uchun bizda bu harorat relesi o'rnatilgan bo'ladi. Shu bilan datchik ham shu hisobda bo'ladi. Moy bosimi ham xuddi shunaqa datchiklar bor. Demak, moy bosimi relesi nima ish qiladi? U ham demak 0.5 megaatmosfera, ya'ni atmosfera bo'lmasa yoki 5 kilogram santimetr taqsim kvadrat bo'lmasa agar haqiqatan ham nima qiladi? U narsani tip dizel ishga tushira olmaydi. Chunki moy yetarli emas yoki bosim past deb beradi. Xo'sh, tranzistor kuchlanish regulyatori. U nima uchun kerak? Tranzistor kuchlanish regulyatorlari bizda albatta avtomatik holatda bu ishlashini ta'minlaydi. Tranzistor bu elektrotexnikadan o'tgansiz albatta. Kuchlanish avtomatik holatda, ya'ni inson ta'siri bo'lmagan holatda sraz avtomatik holatda sozlashishni bajaradi. Va shu bilan birga tiristor ham o'zining funksiyasiga ega bo'lgan elektronika apparati hisoblanadi, ya'ni elektronika asoslangan tiristorlar, ya'ni tok yoki kuchlanish oqimini bir tomonga o'tkazadi, ikkinchi tomonga o'tkazishi ma'lum bir zanjirlarga yetkazib beradi. Hamma zanjirga emas, shu uchun bu narsalar o'rnatilgan bo'ladi. Va shu bilan birga torturbinani kuchlanishini avtomatik sozlash tizimi ham ya'ni katta-katta bloklar ham kiradi. U usta blok bo'lishi mumkin, boshqasi bo'lishi mumkin. Va mikroprotsessor boshqarish hisoblanadi. Demak, bu sozlash apparatlari kiradi. Demak, keyingi himoya va nazorat apparatlari. Demak, u ham yerga ulash relesi bo'yicha aytganda, sirpanish relesi, harorat relesi, bu hammasi demak, bosim relesi bo'yicha aytib o'tib ketdim, demak, himoya nazorat apparatlari kiradi. Va nima uchun himoya va nazorat? Qaranglar. Oddiy bo'ya bosim relesini olib qaraydigan bo'lsak, 0.5 atmosferaga bosim yetmasa, aytibdi, yetmasa ishga tushirma. Demak, buyruq beryapti. Ko'rsam boshqaryapti. Agar yetgandan keyin, demak, nazorat qilib tur. 0.5 da turganini albatta nazorat qilib turadi. Agar ko'tarilib ketsa yoki pastga tushib ketsa, yana buyruq beradi, o'chir yoki yoq deydi. Shuning uchun himoya bo'ladi. Nima uchun kerak? Chunki 0.5 atmosfera bizga moy yetkazib berilmasa, misol tarqasida shuni aytayman. Yetkazib berilmasa, demak, dizel biz ishga tushmaydi. Dizel ishga tushgandan keyin, demak, kerakli joyga moy yetib bormaydi. Shu narsalar ham e'tiborga olinib, albatta nazorat va himoya apparatlari o'ylab topilgan. Demak, nazorat qilinadigan ko'rsatkichning qiymati kuch apparatlari kommutatsion boshqarishni amalga oshiradigan ijrochi reli funksiyasini ham bajaradi. Ijrochi reli funksiyasini ham bajaradi. Demak, kommutatsiya. Demak, bir o'chiradi yo yoqadi. Kommutatsiyaning asosiy ma'nosi shu. Bir o'chiradi, bir yoqadi. Demak, shu vazifani bajaradi. Bunga boya aytgandek termoreli vazifasi kiradi. Demak, to'rttalasini ham ko'rib chiqdik. Demak, kuchli tok o'tkazishlar bitta narsani aytib ketaman. Demak, 10 amperdan katta bo'lgan kuchli toklar oqib o'tish kerak. Ya'ni 300, 200 shuni apparatlar hisoblanadi. Va shu bilan birgalikda asosiy kontaktlar orqali zanjir ulanadi yoki ajraladi. Mana shu vazifani bajaradi, bu ham pashta kommutatsion. Bir-biriga bog'liq funksiya bo'lyapti, lekin ishlatish jarayonida albatta uni bo'lib-bo'lib o'rganishimiz mumkin.
Demak, ko'nikma olsa qo'shishni albatta men rasmlarga murojaat qilaman. Saqlagichlar, rejestrlar mana bu ham himoya vazifasini o'taydi. Demak, nima uchun kerak bizga buni? Saqlagich degan bu protoxanit hisoblanadi. Teplozda o'zi, ya'ni katta T10 umrusindagi 1.8 tonnalik teploz bitta seksiyasida 3 ta saqlagich qo'yiladi. 1.25 amperdan 2 ta, 1.60 amperdan 1 ta. Asosiy vazifasi bilasizlar endi, demak, 1.60 amperdan yuqori tok o'tkazmaydi va avtomatik holatda uzib qo'yadi. Ichidagi plavka stavkasi bo'ladi va o'sha mana bu yerda buni ko'rsatib o'tib ketay, mana plavka stavkasi bo'ladi. Shundan 1.60 amper o'tsa, avtomatik mana uziladi va zanjir uziladi. Demak, rezistorlar, ya'ni qarshiliklar nima vazifani bajaradi? Qarshiliklar keraksiz tok yo kuchlanishni manbadan chiqadigan tok yo kuchlanishni nima qiladi? Albatta, elektr energiyadan issiqlik energiyaga chiqarib yuboradi. Ya'ni ortig'ini chiqarib yuboradi. Va sozlash vazifasini ham o'taydi. Mana misol uchun mana sozlaydigan mana rezistor PS rusumdagi. Mana bu YS rusumdagi rezistorlar, bular TM2 rusumdagi tipda o'rnatilgan bo'ladi asosan. Bular TM2, T10 rusumdagi tipda o'rnatilgan bo'ladi. Vazifasiga, turiga qarab va shu bilan birga ishlash joyiga qarab bular o'zini ya'ni amperajga ega bo'ladi. Ya'ni amperaj degani bu demak, kerakli amperlik tokni o'zidan o'tkazadi. Demak, u bo'lishi mumkin 5 amper yoki 10 amper o'tkazish mumkin. Lekin qancha ta'sir qilishi demak yozilgan bo'ladi o'ziga. Uni 50 ohmdan demak birligi demak boshda 2000 ohmgacha mana 2000 ohmgacha qarshilikni o'zida bo'ladi. Va shu bilan birgalikda bularning asosiy vazifasi demak issiqlik energiyasini tashqaridan keyin kerakli zanjir kerakli tokni o'tkazgan paytdan keyin ham yana eng asosiy vazifasi bular nima xavfsizlik ishini ham bajaradi. Ya'ni xavfsizlik asosiy vazifasi xavfsizlik degani shuki, demak ma'lum bir zanjirda turgandan keyin ma'lum bir zanjirda o'sha zanjirda turgan iste'molchini himoyalaydi. Chunki nixrom, buni asosan nixrom materiallardan tashkil topgan bular asosan o'ralgan farforga, ya'ni choynakka va shu ikkalasi o'ralgandan keyin, demak, issiqlik o'zidan elektr tokini issiqlikka o'tkazib yuboradi. E'tibor beringlar, fakt pechka vazifasini o'tayapti, lekin ikkinchi apparat himoyalayapti. O'sha uchun himoya apparatlariga qo'shsak bo'ladi. Demak, boshqaruv relesi. Boshqaruv relesi nima uchun kerak bizga? Boshqaruv relesi kerakli zanjirni boshqaradi va kerakli zanjirni o'chiradi, kerakli zanjirga buyruq beradi va kerakli zanjirni himoyalaydi. Asosan TRP rusumdagi boshqaruv relesi ma'lumot ko'rsatish ko'rinishiga ega bo'ladi va albatta bu yerda ko'rsak bo'ladi. Demak, mana bu kontaktlar hisoblanadi, bu g'altak hisoblanadi, mana bu g'altak o'zak tortadigan paytdagi keyin va mana shu orqali mana bu yerda krashdan o'qib kerakli kontakt uzadi yoki qo'shadi. Qo'shgandan keyin mana bu yerda ulangan simlar bo'ladi. Simlardan zanjirda o'sha kerakli zanjir uzib qo'shganda mana tepadan mana kontaktlar uzib qo'shiladi, barmoqli kontaktlar va shular orqali biz eksportatsiya qilishimiz mumkin. Albatta, g'altak uchun alohida zanjir kelgan bo'ladi. Unga pitaniya, ya'ni manbaga ulanadi va manba orqali bu relini ishga tushiramiz. Xo'p. Bugungi asosiy vazifamiz shundan iborat, chunki men to'liqman to'xtalib o'tib ketmadim, ayniqsa kontaktlar orasidagi bo'ladigan jarayonlari va shu bilan birgalikda kontaktlar orasidagi hosil bo'ladigan yoylarni qanday o'chirishimiz yoqishimiz va yoy so'ndirgich apparatlarga bo'lsak, albatta keyingi darslarda bu to'xtalib o'tib ketamiz va ko'rsatib o'tib ketamiz va shu bilan birgalikda har doimday va'da beradiganman, lekin va'dam ustidan qila olsa yaqinda chiqaman. Chunki videoni ham ko'rsatishim kerak, asosan ishlab chiqarishdagi videolarni va ko'rikmalar hosil qilishga men sizlarga yordam beraman. Xo'p, kimda qanaqa savollar bor va kimda qanaqa takliflar bor? Oldingi safar menga katta yordam berdi, shunaqa narsalar kiritinglar deb. Bu safar kimda qanaqa taklif va savollar bor? Marhamat, berishlaringiz mumkin.
Demek ki hiç kimde savol yok. Öyle hamaga çünarlı. Çünmeyen bu sayıda. Albatta kırıp bana joylap koyamak. Şimdi kayıtıp kayıtıp kurup konik mağsul kılıp o örgeçler mümkün buladı. Lekin cüdeyem cüdeyem kam son 7'de olduğunca PTV grupamız yani 4. kursla 18'de kırıldı. Bugün 7'de lekin rövajlanış var. Olduğundan kırı. Lekin manca öyleyeme kubra kırışlar gerek buladı. Çünkü oran nazar attı. Şu hafta urnatamız. Kengi haftadan boşluğa bir içişki ruhsat veramız. Ve o işe hafta devamında. Yok iki konu yok, bir konu veramız. Çünkü tayar geldik bu işler arası gerek buladı. Ve şu bulanda bir gerek de biz de oran nazar attan oran nazar attı yetişki yerimizi çünkü savola kupayıp gitti yaptı. Çünkü ayet uydu gitti. Oralık nazar attı kırışımız uçun barca laboratoriya, maruza ve şu bulanda bir gerek de amali maşgolatlar o'qib, o'qigandan keyin testlarni yechib, har bir testdan, ya'ni o'zlashtirish koeffitsiyenti deb olsak, yoki protsent foiz deb so'rasak, 55% dan ko'p bo'lsangizlar, sizlarga oral nazorat ochiladi. O'sha uchun iltimos boshqalarga ham yetkazib qo'yinglar. Domla menga ochib bering, domla menga unday qilib bering degan narsalarni oldin shu narsa tekshirib, keyin murojaat qilishlaringiz mumkin. Albatta biz sizlarga harakat qilamiz. Tushuntirishga harakat qilamiz. Yana agar ball ko'tarmoqchi bo'lsangizlar yoki bahoni ko'tarmoqchi bo'lsangizlar o'tganlarga faqat o'tmaganlarga emas o'tganlarga faqat bizga imkoniyat berishimiz mumkin. Bu ham agar kelishgan holatda kafedradagi domlar va lektorlar va shu bilan birgalikda o'zimiz maxsus komissiya bor. Elektr jihozlarida o'tadigan 3 kishi bizga 4 kishi bor, o'shalarga kelishamiz va shuni biz amalga oshirishga harakat qilamiz. Demak, yana bir marta aytaman, moduldagi barcha ma'ruza va laboratoriya va amaliy mashg'ulotlar o'qib chiqinglar. O'zlariga foydasi ko'proq, zarari yo'q demoqchiman. Demak, shu bilan birgalikda oldin aytib qo'y, bitta elektr jihoz fani barcha sohaga kirib boradi. O'sha uchun chuqurroq o'rganishlarga harakat qilinglar.